Assalomu alaykum Muzaffar Uz kanalining ashaddiy obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, xudo xolasa sovliqlarning o'ta noyobidan keldi mana. Haqiqiy zo'rlaridan. Sardarbek, Assalomu alaykum avlodlar, yaxshimisizlar? Bugunga nechta? Bugun bir partiya aka bugun. Soni Soni 4 ta. 4 dona. Haqiqiy mana o'ta dahshatlaridan, suyagi ham o'ta uzun. Sardarbek, bularning yoshi qanaqa yoshi? Aka bitta chirik chiqargan qolgan hammasi to'liq. Hammasi. Mayli, barakasi bo'lsin, haqiqiy zo'rlaridan ekan. Buni qo'y qilib yurishga haqiqiy arziydigan ekan. Mana qo'ylarning uzunligi ham o'ta zo'r. Junni olib qo'yibsizlar a buni, Sardarbek? Ha. Haqiqiy yaxshilaridan ekan. Buni ko'p ololmasan, Sardarbek, buni narxida-ta. Bira, narxini ayting, bu narxini. 3,5 dan aka. Ozmas xayri ham bormi ya bo'lishimi bu? Aka xayri bor aka. Qancha? Ha, Qancha? 50 ming so'm o'tib beraman. Ya 50 ming so'mdan sizga yarashmaydi, Sardarbek. Dangal Qancha gapiring. o'tib beray aka? 200 ming o'tib beraman. Ya bo'lmaydi. 3,5 dan balandda endi 50 ming kam 3 million 450 ming so'mdan deyapsiz buni. Bir joyga bo'lsa u unda obunachilar 50 ming so'm pulga buni ko'rishmaydi. U ko'rganda kirasi emasda, Sardarbek, bularni. Dangal gapirib nechi pul? Kanalimizga bor aka, 100 ming o'tib beraman aka. 3 million 400 ming so'mdanmi? Ha. Keling. Barakasini Bari bersin. bor aka. Haqiqiy mana zo'r qo'ylar ekan. Arziydiganlaridan mana. Qo'ylar qarang, o'ta noyobidan. Mana qarang, jonivorlar. O'ta go'zal. Bah, bah. Haqiqiy zo'rlardan ekan. Aka bugun qo'chqor qo'za bor. Zo'rib bitadi qo'ylar bor. Bu yil qo'chqor qo'ysa qochadimi bular? Qochadi. Bu yil qochaveradigan variantidan, to'qli variantidan ekan mana. Akalar, shoshilamiz, soni ham ozgina-yu sozgina. 3 million 400 ming so'mdan dastlabkasichi buni. Dastlabkasi Toshkentgacha. Toshkentgacha. Undan oyog'i Toshkentdan hali kelishilgan holatda aka. bo'ldi, gap yo'q. Haqiqiy mana bitta noyoblaridan. Kichik bir yursinchi qo'ylar ko'rsataylik. Oyoq qo'llari ham zo'r, uzungina. Bola degan narsalar ekan mana. Mana olti ushlari ham zo'r. Yuraversin yoqqa. Foydalanishni ko'rsataylik. Ana jonivorlar, haqiqiy красавчик qo'ylar. Obunachilar, shu qo'zlarni tavsiya qilaman. Bitta yaxshi qo'chqordan qo'shib bola olsa arziydigan variantidan ekan. Bo'laveradi. Ketolsa yoqqa. Aka bugun bor. Video yoqqan bo'lsa bitta like tink tink bor. Bosib qo'ysa otangga rahmat qo'ysa bor. Bundan ham zo'rlardan chiqaraman aka. Ya gap yo'q, молодец, mana haqiqiy gap yo'q, Sardor polvon. Xudo xohlasa aka, shu bolaga bittadan like arziydiganidan bo'ldi. Like'ni bosib tursalar, xudo xohlasa yana zo'rlardan chiqaraman deyaptilar Sardorbek. Qo'llab-quvvatlab tursalar shu bolani, xudo xohlasa bu bola ham ko'tarilib ketsa keyin yaxshi bo'ladi.